Qachongacha bu osilib qolgan qorin bilan yurmoqchisiz? Hammani uyida mana bunaqa o'qlov bo'lsa kerak. Hozir shu o'qlovda bajaradigan ikkita mashq ko'rsatib o'taman. Ishoninglar, har kuni bajarsanglar, natija bomba bo'ladi. Bir oyda natijasini sezasiz. Uyinglarda shunaqa o'tiradigan tumbami, orqasi yo'q stolmi bo'ladigan bo'lsa, mana shu palkani olib olasizlarda, orqaga mana shunday qo'yib olasizlar. Demak, shu palkani mana shu holatda 100 tadan uchta takror bajarasizlar. Agar stolim yo'q deydiganlar uchun gilaminglar ustiga shundoq o'tirib olasizlarda, tizzanglar og'rimasin. Mana shundoq qilib palkani mana shu holatda 100 marta qilasizlar. Bu mashq mana shu ikkita yon muskulni zo'r ishlatib beradi. Ikkinchi mashqimiz: palkani shunday yonga qo'yib olamiz и mashqni bajaramiz. E'tibor beringlar, man mashqlarni to'g'ri nafas olishgacha ham o'rgatib o'taman. Demak, qo'lni yonga ko'taramiz, oyoqni uchini yonga cho'zamiz, nafas olganimizda qorinni ichkariga tortamiz. Mana shu mashqni 15 ta o'ng oyog'iga, 15 ta chap oyog'iga uchta takror bajarib borasizlar. Mashqlarni bajaringlar, natijasi bo'yicha kommentariyaga yozib boring.